Unaqa demang, dadasi. Kunim bitganga o'xshaydi, onasi. Axir bolalarni o'ylang, dadasi. Unaqa demang. Hali yashab ketasiz. Onasi, sizlarni ham yuzinglarni yerga qaratdim. Meni kechiringlar, onasi. Dadasi, meni qo'rqitmang. Yaxshimisiz? Pulga aldanib qoldim. Pul ko'zimni ko'r qilib qo'ydi. Meni Pavel degan bolaga ishongandim. Ha, Pasha menga pul beraman dedi. Xudoyim.